Sana bana. Olmuş. Kim? Kim olup getirdi? Bunlar ne kadar yaptı? Ama diyor şerken bana aşağı çıkıyor. Yine bitti siz. Homleyin ihtiyat kılışın geri. Yaxşım anaycağım. Это ты, Маргаш? Король трупов, что ли? Сначала уничтожь, а потом кричи. Петух. Ну, хлебсис. Маулан хамасын отырама. Hamanızda uçun haklı olmuş gerek. Üçelimiz bir gibi var vakit elimiz. Asad. Yaşı skotta bu seyem, mani sen sıramın. Çakar oğlayımda beşiğimi öğretmeye gelsiniz. Kızım kara! Kızım kanı diye var sende! Kızıngiz kanı diye var! Kanı kızım! Если у кого-то из ваших парней потечет носом кровь, не обвиняйте в этом меня. Семена и его ребят убили. Прокуратурага борышыңыз керек. Азырмы? Біз бұйрықны бәжәрейміз. Хазыр алып кетпесе болмайды. Бармасам чи? Хаят дәвам етеді, әлі шайтан атқамас түгәді ойламайлар. Tugamadi, davom etadi degan yaxshini aytamiz, chunki topib olishingiz kerak-ku, boyaytsiz. Ha. Yo'q, bu bor, menda yana bir seriya turibdi u. Hali ishlanmagan, chunki ovozini. Suratga olingan rahmatli kenning, men buni ko'p joyda aytdim, adasi shuni montaj qiling, montaj qiling, montaj qiling deb o'tib ketdi, xudo rahmat qilsin. O'lim bormadi unga, u bilan. Keyin men uni xotirasiga deb shuni montaj qilib qo'ydim. Yomon emas. Yomon emas. Endi unga musiqa qo'shish kerak, uni ovozini berish kerak, joziba berish kerak. Lekin u o'ynalgan, u yerda yangi aktyorlar ham bor. Ulug'bek Qodirovni ham olganman bu yoshlarni ichidan. Xo'sh, shuning uchun bu narsa hali bor. Bor. Tomoshabinlarimiz juda ham ko'p savol berishadi menga. Xudo nasib qilsa ko'rib qolishadi. Endi bu shaytanat, shaytanat bilan men deyarli 15 yil vaqtim kino bilan o'tdi. 1998 yilni apreldan boshlab 2012 yilni deyarli mayigacha shu bilan shug'ullandim. Lekin